Xo'sh, qanday qochsam bo'ladi? Так, albatta buni portlatamiz va qochsak bo'ladi. Так, chiqamiz. Yaxshi, portlab ketdi. Так, endi nima qilsam ekan, a? Так, surish kerak albatta. Agar mani topib olishsa, dabdala bo'ladi. Mana shu yerga qarab qochib ketaman, короче, va qochamiz, qochamiz. Va qochdim, ye, qochdim. Mazza! Так, buni boshqa joyga olib qo'yamiz. Batga tegib ketdi, to'g'risini aytsam, mana shu kompyuterda Minecraft o'ynab o'tirish na bir o'xshaydi, na bir zo'r bo'ladi. Xullas, umuman ko'tara olmayapman. Buni ustiga obunachilarim ham obuna bo'lmayapti. Tezroq 10 mingta obunachi bo'lay desam, 10 mingta obunachi tugul, hattoki mingtani ham to'plab berisholmayapti, hayronman. Aytgancha videoni yoqqandim-ku. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan man Jo'xa. Jigarlar, ko'ryapsizlar, man sizlarni o'zimga o'zim yomonlab o'tiribman, lekin sizlar, bilaman, bu narsani o'zinglar xohlab qilmayapsizlar. Просто так kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqib qolyapti. Shu uchun esinglardan chiqmasdan oldin tezroq kanalga obuna bo'linglar, jigarlar. Obuna bo'lish tugmasini bossanglar, bir nechta kanal chiqadi. Hammasiga tirs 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 obuna bo'lib tashlanglar. Videoga like bosinglar, bu menga motivatsiya bo'ladi. Va o'zinglarning shaxsiy motivatsiyalaringni ham kommentariy yozib qoldiringlar. Men uchun bu juda ham muhim. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar, chunki videoda nima bo'lishini bilish uchun albatta videoni oxirigacha ko'rish kerak. Tushundinglarmi? Так, hozir men bugun fermada ishlashim kerak, ammo ishlagim kelmayapti. Undan ko'ra tabiatga biroz razm solib, mazza qilib dam olib o'tirmoqchiman. Lekin bilmadim. Jo'xa! Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom. Ortimdan yur, senga ish bor. Qanaqa ish? Ortimdan yur, aytaman. Mayli, ortingizdan yurish bo'lsa, voy, ochil, yaramas. Qanaqa ish ekan, брат, qayoqqa ketyapti ekan? To'xta, to'xta. Yeha, janob, bu qamoqxonani kim bu ahvolga soldi? Kecha bir mahbus portlatib qochib ketibdi, yaramas. Eh, dabdala qilib tashlabdi. Nima qilish kerak? Короче, senga vazifa. Birinchi mana bu yerda sozlaysan, keyin mahbusni topasan. Mahbusni man qayerdan topaman? Bilmadim, xullas topasan, tushundingmi? Lekin man qayerdaligini bilmayman-ku. Bu yerda sozlab bo'lib, keyin oldimga bor, aytaman qayerdaligini. Bilsangiz o'zingiz ushlasa, voy, bilsangiz o'zingiz, vau, bilsangiz o'zingiz ushlasangiz bo'lmaydimi demoqchi edim. Endi tezroq gapirish uchun shunaqa gapirib tashlayapman. Oho, butun boshli qamoqxonani yarmini kulni ko'kka sovurib tashlagan-ku. Qaytadan qurib chiqish kerak endi. Так, nima bo'lganda bloklar yetsa bo'lgani desam, ya ha, bloklar yetish tugul, yarmi ham kelmas ekan, qaranglar. Muhimi, voy, кирка bilan топор olib kelish kerak ekan. Так, bugun fermani ishi отмена. Короче, bugun qamoqxona bilan shug'ullanamiz va mahbus bilan shug'ullanamiz. Endi mahbus, to'g'risini aytsam, bilmayman qayerdan topaman. Topish qiyin lekin menimcha, chunki mahbus umrimda mahbus tutmaganman va tutmasam ham kerak. Endi tutamanmi yo'qmi bilmadim. Короче, fermada ishlash kerak, boshqasi muhim emas edi. Lekin baribir ishlay olmayman. Lekin ustidagi blok, unaqa blok yo'q-da bizda qishlog'imizda. Qayerdan topaman uni? O'sha politsiya quruvchilari, voy, qo'rqitib yubording, yaramas. Politsiyaxonani egalari bor, politsiyachilar, o'shalar qurib ketgan. Blogini qayerdan olgan, hayronman. Shahardan qanaqadir davlat tomonidan berilganda ularga. Bizga berilmaydi aniq. Так, berilganda zo'r bo'lardi, lekin mayli, oddiy toshdan qurib yuboraman, nailoj. Muhimi ustidan yomg'ir yoki qor o'tib ketmasa bo'lgani, mahbuslar qishda sovuq qotib o'lib qolmasin. Lekin o'zi o'lishi kerak. Jinoyat qilgandan keyin o'zi o'lib qolavergani ma'qul-u, lekin endi unchalik vahshiy odam bo'lmasligimiz kerak. Shunchaki normalroq qilib qo'yishimiz kerak. Albatta, jigarlar, kanalga obuna bo'linglar, chunki sizlar vahshiy odam emassizlar. Vahshiy odamlar esa mehnatni qadrlamagan holatda kanalga obuna bo'lmaydi. Так, oho, man 28 tagina olib kelganman, aniq yetmaydi-ku bu. Devor ham buzilib ketgan. Man devor buzilgani esimga yo'q. 10 tagina olib kelganman, qaranglar. Oh, billa yetmas ekan. Yetgancha qo'yaylik пока. Mana shu qator, bu qatorga ham hattoki yetmadi. Eh, mayli, yana borib kelar ekanman. Nima shu qatnab yuraveramanmi? Jinniga o'xshab man ham hayronman. Bitta olib kelishni olib kelolmadim-da. Bitta olib kelishga olib kelolganimda edi, olib borardim bitta borishda. Так, mahbusni qayerdan topishdi? Mer aytaman dedi. Bilmadim endi qayerdan topishdi to'g'risi. Qayerdadir yotgandir-da qochib. Endi ko'ramiz qayerdaligini. Bilmadim. Aniqlab topish kerak, короче. Так, bularni ham olsak, endi nechta olib borsam ekan? Yetadi menimcha 23 ta. Lekin yana yetmay qolsa, yana kelishimga to'g'ri kelmasin-da, nima bo'lsa ham. Так, yana kelishimga to'g'ri kelib qolsa agar kelmayman onasi emsin. Mayli, mana shu usti ochiq qolsa qolaversin, bemalol. O'lib ketmaydi mahbuslar menga desa. Так, menimcha yetadi yo'q. Yetadimi, yetmaydimi endi oxirigacha qo'yib ko'ramizda, bilamiz shunda. Так, okey. Yetar ekan. Ikkita ortib ham qolar ekan, ko'ryapsizlarmi? Og'ay, qayoqda ortib qoladi? Mana bu yerga bunaqa qilib qo'yib yuboramiz. Uchinchisini nimaga qo'ydim? Bu kerak emas. Так, olamiz. Lekin mana bunaqa reshotka kam ekanda. Mana bu yerga bitta reshotka bor ekan, to'xtanglar. Bu qayerdan beri kelib qoldi, men hayronman. Qayerdandir kelib qolibdi-da. Yana reshotka yo'qmikan? Reshotka topish kerak. Так, reshotka kerak bizga, reshotka. Yoki tosh qo'yib yuborar ekanmiz. Bo'ldi, reshotkani joyiga mana shu yerga tosh qo'yamiz. Bu yerga bitta eshik qo'yamiz. Buni ustidan o'ta olmasa kerak menimcha. Так, bu yerga bitta bundan qo'yamiz. Так, tashqariga chiqamiz, eshikni так qo'yamizda, ichkari kiramiz. Bunaqangidan bitta bor ekan. Bitta ichkariga bitta ekan. Так. A, bo'ldi. Baribir tosh olib kelishim kerak. Yana onasini emizib kelmayman degandim. A, mayli endi nima ham derdim. Eshikni usti qolib ketgan ekanda. O'sha joy qolmaganda edi, kelmasdim. O'zi mana shu, to'g'risini aytsam, qishloqda ishlar jonimga tegib ketdi, to'g'risi. Nimaga Johar joningga tegadi desanglar, har qanday ishni buyuraveradi-da, nima, mer. U merga qilmayman deya olmayman. Chunki qilmayman desam, mani qishloqdan badarg'a qiladi. Endi qayerga badarg'a qilishini o'zi biladi-yu, lekin qilmayman deya olmayman. Har xil ish buyuraveradi. Так, qo'yamiz. Nechta qoldi? 10 ta. Hali ko'p ekan. Mana bunday qilaylik. Чётко mana. Bu yerga bitta qo'yamiz. G'alati bo'lib qolibdi. Так, bu yoq normal. Всё, чётко. Mana shu eshik qandaydir bir qadam chiqib qolganday bo'lib turibdi. Aytgancha bu yerdan bir qator blok ketganmi deyman. Da, ketgan ekan, buni qaranglar. Shunga men aqlim yetmadi. Mana qamoqxona kichkina bo'lib qoldi. Так, mana bu рычаг i yo'q. Eh, namuncha kamchilik bo'lib yotibdi hamma joy. Bo'pti, короче, merni yoniga boray tezroq, anavi mahbusni topish kerak. Mahbus qayerga qochib ketgani men uchun juda ham интересно. Житель tog'a, yo'q, kechirasiz. Janob mer, qayerda ko'rishim mumkin mahbus topish uchun? Ikkita joy bor. Biri o'rmonni ichi, ikkinchisi seni uying, uchinchisi shaxtani ichi. Siz hozir ikkita joy bor deb turib, uchta joy aytdingiz. Mayli, uchta joy. Keyin bitta, короче, yangi uy qurilgan-ku, mana bu seni uyingdan tepa tomonga. Ha, esladim, shaxtani yon tomonda. O'shani ichini ham ko'r, o'sha uy чё-то g'alati turibdi, o'shani ichida bo'lishi ham mumkin. Bo'pti, брат, man ketsam bo'laveradimi, qidiraymi borib? Ha, ushlab olsang olib borib qamoqqa tiq, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi, брат. Так, qayerdan topishni o'ylash kerak. Joyda aytdi-ku, aytgancha nimasini o'ylayman, hayronman. Так, man birinchi o'rinda uyga kirib, mana qo'limdagi narsalarni qo'yib olay. Nima qilaman, olib yurib qo'limga baribir ishlatmayman endi, chunki уже sozlab bo'ldim-ku qamoqxonani. Так, ana endi borib, nima edi, mahbus topib kelaman. Qayerdan birinchi ko'rsam ekan? Ketdim, birinchi o'rmonni ichiga borib kelaman. Mana shu tomondagi o'rmonga borib kelaman. O'rmonni ichidan, to'g'risini aytsam, mana bu tovuqdan boshqa biron narsani ham topolganim yo'q. O'rmonga kirib o'tirganim befoyda ekan. Borib o'zim 3 soat aylandim o'rmonni ichini, lekin hech qanaqa mahbus tugul boshqa narsa ham yo'q. Mana musorxonani ichini ko'rish kerak. Mana shu musorxonani ichiga bo'lishi ham mumkin. Так, mana ustini ochib ko'ramiz. Так, bunga yo'q, bunga ham yo'q, bunga ham. Balki mana butilkaga kirib qolgandir. Так, buni balki ish qarasak Olovuddinday fush fush bo'lib chiqib, "Tila tilagingni" desa, "Yur qamoqqa, san qamayman birinchi" desam bo'ladi, lekin unaqa qila olmayman, chunki u sig'maydi-da uni ichiga. Так, qamoqxonani orqasiga aylanib yashirinib olgan bo'lishi ham mumkin. Juda ham pismiq mahbus. Bu yerda yo'q. Короче, hozir bitta чётки joy bor, o'sha joyni ko'rib kelishim kerak. Так. Mana bu shaxtani ichini. Shaxtaga hozir kirdim-ku, qizig'i. Shaxtani har ichida bo'lganda ko'rardim. Yo'q, shaxtani ichiga konkret javob beraman. Agar shaxtani ichidan chiqadigan bo'lsa, men o'zimni qamab qo'yaman. Oh, kech tushyapti. Ничего. Так, mana bu uy yangi qurilgan. Ichida hech kim yashamaydi. Mana shu shkaf ichida yo'qmi? Yo'q, shkaf ichiga kirib, olim bo'lganda ismi shkaf ichida bo'lardi. Ya, ismini bilmadim kimligini, to'g'risi. Так, qayer qoldi? Uyning ichini dedimi, mer? Mani uyim ichida nima qaraydi? Может, endi balkim uyimni ichida bo'lishi ham mumkin. Sandig'imni ichini. Sandiqni ko'rdim. Pechkani ichida yo'q. Verstakka kira olmaydi o'zi. Verstak ichida joy yo'q-da. Так, mana daraxtimni ustiga chiqib olgan bo'lishi mumkin desak, ustida ham yo'q. O'sha kech tushyapti borku, men ishimdan qolib ketdim. Porzimni qaranglar, o'sib yotibdi. Bilmadim, manimcha shu mana shu qamoqxonani yon atrofini yaxshilab kuzatmaganman-da. Yaxshilab kuzatish kerak. Endi bilmadim qayerga ketgan, balki What the stop. Ya, menga tegma, tegma, iltimos, menga tegma. Ha, to'xta, to'xta, yaramas. Chiq bu yoqqa, chiq tez. Ha, to'xta, to'xta, to'xta. Bu yoqqa kel. Men seni qamayman. Tez qamoqxonaga. Endi qochdim degandim, yana qamaysanmi? Iloj yo'q. Kir, tez, tez, kir, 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 ichkariga kir. Kir. Так, to'xta. Так, o'zing ochib kir. Mana o'zim ochdim. Yopib yuboring, брат. Mana yopdim. Qara, agar yana qochib ketadigan bo'lsang, battar qamayman, tushundingmi? Qanday bo'ladi battar qamash? Ko'rasan, man ketdim. To'xtanglar, yana qochishi mumkin. Qochmadingmi? Qayoqqa qochaman? Qamab ketyapsiz-ku. Ha, bo'pti, yaxshi o'tir. Qochadigan bo'lsang, o'lasan. Ha, bo'pti. Так, bir amallab topdim, endi borib raisga, ya'ni merga aytishimiz kerak. Mahalla raisi bo'ladi-da o'zi merlar. Так, janob mer, suyunchi bering, man mahbusni topib qamadim. O, молодец, Jo'xa, senga 1000 so'm suyunchi bor. Hazillashmang, 1000 so'mni nima qilaman man? Bilmadim nima qilishni, lekin 1000 so'm beraman senga. Ha, o'yin qilmang. Короче, olib borib qamab qo'ydim. U o'zi qancha vaqtga qamalgan? 3 sutkaga. O'zi 3 sutkaga qamalgan bo'lsa, 2 sutka ozodlikda yurdi. U qanday? Yo, man yo Oho, man ketdim, uxlayman bu. Qanaqasi o'zi 3 kunga qamalgan bo'lsa? O'zi 2 kun ko'chada yurdi. Bir kun qochib ketgan kuni bugun. 2 kun ko'chada yurdi. Bir kun qamalish qoldimi? Yo'q, qani mantiqqa tupurib qo'yishgan ekanda qonuniyatdagilar ham. Yo, mana bu endi merimiz tupurib qo'ygan. Merimiz qamagan-ku 3 kunga. Bilmasam, короче, 3 kunga qamagan, 2 kun tashqarida yurib, 1 kun qamalyapti. Bu вообще mantiq tugul, ma'noga ham, mazmunga ham to'g'ri kelmayapti. Ma'no chekkada sigaret chekib o'tiribdi. Manga nima qizig'i bor, uxlay. Barchaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishgunimizcha xayr, jigarlar.